Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Iya, Alisher, yaxshimisan? Charchaysan? Rahmat. Alisher, yaqinda roza, aroq sotishni bas qildim. Ha, bo'ldi, yoshirib qo'ygan hisob chiqdi. Chinimiz, Alisher sotgani rostdan. Roza yaqinda. Qazo, qaragur bo'lishi kerak, chunki Alisher, yo'q. Yo'q, Alisher. Rahmatullohi va barakatuh. Kechirasiz, charchaysiz. Shahzoda. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu jonim. Yo'q, yo'q, qolmadi aka go'sht. Qolmadimi? Yo'q, yo'q, qolmadi. Ha, ertaga kelsangiz bo'ladi aka. Mayli, akajon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Chaqirdim. Ha, Javohir. Salom berishni ko'rdim. Musulmon salom berdi. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Ha, yaxshi. Bunda shuradagi alkash edik. Yaxshi. Salom berishni qaram. Endi nima deymiz? Javohir qori deymizmi? Alisher, nima yuklasan bir ovoz ustidan? Bir narsani hech qachon unutma. Alloh bandasiga qachon iymon berishi o'ziga ayon. Biza begunoh emaski, birodar ustidan kulsak, uni qilib kulaverma, haymi? Erta yaqinda roza, o'zingni yig'ib olgan, o'zing tiyib olgan.